Assalomu alaykum. Men Qurbonov Ne'mat. Qashqadaryo viloyati Koson tumani Alatun qishlog'idan bo'laman. Men mana bu Korol klubga kelib qolishimning sababi sog'ligim tufayli. Menda terimda psoriaz kasalligi bor edi. 39 yildan buyon. Mana shu Korol klub kompaniyasini 90 kunlik tozalov programmalaridan keyin birinchi programmasi Detox Plus, ikkinchi programmasi Порошок Plus, uchinchi Kalavada, undan tashqari kollagen, bilurun mahsulotlarini ichib juda yaxshi natijalar topdim. Belimda og'riqlarim bor edi, boshimda og'riqlar bor edi, bo'g'inlarimda og'riqlar bor edi, charchash bor edi, holsizlik. Bu mahsulotlarni ichganimdan keyin menda juda yaxshi natijalarni topdim. Men hammaga, barcha yurtdoshlarimizga taklif qilaman mana shu mahsulotlarni ichishdi. Mahsulotlar zo'r, sifatli, halol mahsulotlar, gap yo'q.